Assalomu alaykum, Humoyun Ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar. Kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, aziz yurtdoshlar. Yana bir fayzli xonadonga chiroyli qilib shu uzumtok o'rnashtirib berdik. Juda ham chiroyli holatda chiqdi uzumtokimiz, o'rnatib ishimizni yakuniga yetkazdik. Albatta videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, o'rnatgan, yakunlagan ishimiz bo'yicha chiroyli qilib to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Xonadonlariga shunaqangi sifatli uzumtoklar, naveslar qildirish niyatida yurgan aka-ukalarimiz, yurtdoshlarimiz bo'lsa, aziz yurtdoshlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa kelishilgan holda xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab arzon va sifatli qilib, chiroyli qilib yangi dizayndagi uzumtoklarni, naveslarni tayyorlab beraveramiz zakaz bo'yicha. Ko'rib mana o'zlaring baho berasizlar, aziz yurtdoshlar, juda ham bir chiroyli holatda chiqdi, aziz yurtdoshlar. Bu uzum tokimizni Andijon viloyati Baliqchi tumani Olimbek mahallasiga olib kelib o'rnashtirdik. Albatta akalarimiz o'zlari bizni YouTube'dagi kanalimizni ko'rishib, albatta bizga aloqaga chiqishib, zakaz qilishganda o'zimiz kelib, xonadonlariga chiroyli qilib razmerlarini o'lchab ketib, esa bitqazib, mana kelishilgan holda chiroyli qilib olib kelib ustanovkasini qilib berdik. Uzumtokimiz juda ham chiroyli holatda chiqdi, aziz yurtdoshlar. Bu uzumtokimiz hamma yo'g'i profildan yasaldi. Albatta stoykalari uzumtokimizni 8 ga 8lik mana ko'rib o'tishlaring mumkin. Ikkilik stenali profilda bo'lgan va xori qismlari lazerniy variantda. Albatta bu gibrid fason uzumtokimiz. Mana shu kashaklari ham lazerniy variantda ikkiliklisini lazerda o'ydirib, gul o'ydirib kashakka moslaganmiz va mana xori qismlari ham lazerniy qilib chiroyli qilib ishlab berilgan. 4 ga 4 profildan rama qilib, korobka qilib, orasiga shu lazerniy listlarni qo'yilgan. Va aziz yurtdoshlar, mana bu firmalari uzumtokimizni 3 ga 3lik 1.7lik stenali profildan foydalanganmiz albatta. Aziz yurtdoshlar, bu uzumtokimizni har bir firmalarining oralig'i 1 metr 16 santimetr, 1.15 santimetrdanga to'g'ri keldi. Va tepadagi mana shada qismlari 50 santimetrga qo'yib chiqilgan, aziz yurtdoshlar. Bu uzumtokimiz общий 230 kvadrat joyga bo'ldi. Bu yog'i uzumtokimizni katta tarafi 6,5 metrga 20 metr razmerda, narigi kichkina tarafi 4,5 metrga 18 metr razmerda bo'ldi. Mana bu yog'idan ko'rinishi juda ham bir chiroyli holatda chiqdi uzumtokimiz. Albatta xonadoniga shunaqangi uzumtoklar, naveslar qildirish niyatida yurgan aka-ukalarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Aziz yurtdoshlar, bu uzumtokimiz общий sommasi shu 50 million so'mga tushdi. Kvadrat metrini 220 ming so'mdan qilib berdik. Albatta qalin temir mahsulotlarda tayyorlanganligini hisobiga uzumtokimizni materiali, xizmat haqqisi, kraskasi, olib kelib o'rnatib berishi, ustanovka jarayonlari hamma yo'q ichida 50 million so'mga to'g'ri keldi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu uzumtokimiz kattaligini hisobiga summasi jinday balandroq bo'ldi. Albatta 100 kvadratlik variant bo'lsa, mana shu uzumtokdan fasonidan 220 ming so'mdan 22 million so'm atrofida bo'ladi. Albatta joyni obyomiga qarab shu arzonroq, qimmatroq variantda chiqaveradi. Aziz yurtdoshlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa chiroyli qilib xizmatlaringni bitirib beraveramiz. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.